Hammaga salom. Bugun Samsungga reklama olamiz. E'tiboringiz markazida Muxtorjon. Bugun Samsungga reklama olamiz. Wow. Etajimizga ham yetib keldik. Eshiklar ochilmoqda. Mana olingan. Buni mana beryapti. Biz hozir birinchi lokatsiyaga keldik. Bu yerda основной kadrlarni hozir olamiz. Hozirda bizda texnikalar qurishyapti, svetlar qurishyapti, художка tayyorlanmoqda. Sekin-sekin boshlaymiz. Red Bull qanoatlantiradi. За backstage. Один YouTube, один Reels. Bizni даже ko'p стрелять qilmaymiz. Aslida bizni o'tdan olaman, kirgani olaman, nimadir deshang, и televizor tarafga borib, o'sha yerga qarab olaman. Maksimal общий mashhur odam bo'ladi. Kadr bo'lmas ekan mana. Ну, ozgina shu, da, mana shu yerdan qo'ysangiz ko'rinmasligi mumkin. Hozir biza mana bu qora material bilan tabiiy kelayotgan svetni yopamiz, qora material bilan. Bu yoqqa hozir svet qo'yamiz. Kuchuk bo'ladi. Og'rimasmi? Просто qarang, gapira boshlasa, tushiradi, ras ras ras. Biz hozir ikkisi bilan to'ldiryapmiz. Ha, olmoqchi edim lekin shuni uyga. Wildberries'dan gapirdilarmi? Biz hozir kamerani rollingga настройка qilyapmiz, gimbalga. Kamera bugun Alexa Mini. Xudo xohlasa zo'r bo'ladi. Hech kim olib. Da, bu safar ham Alexa Mini obyektivlar Pro Vintage High Speed fokusda Nasir aka. Bugun men fokusdaman. Sizlarga fokus ko'rsataman. Tez yaqin orada televizorda ko'rasizlar bu fokusni. Out tashkil bo'ladi. Mashinamizda deb. Ye, bratlar, qalaysiz? Tirik ketdi. Ya, cho'tka. Deyarli tayyor. Ozgina paprakalar, и всё. Yaktunlab kutyapmiz. Hammasi chiroyli. Ko'ryaptimi? Ko'rmayotgan yo'q. Aytxonaga aytganimdek, ajoyib. 1 2 3 ketdi. Стоп, камера! Go! Нет, давайте пусть садится, через 3 секунды они гол делают. Блин, давай, давай, болеете за него, да, получается? Когда он сидел, мы начинаем оказывать. Ты показываешь на экран, и все такие вау, вау, вау. Еще чуть-чуть назад. Да, вот отсюда. Aha, hamma tayyormi? Да. 1 2 3 ketdi. O'rtoqlar o'sha gap. Ajoyib u g'aroyib. Chopilgan. Точно. Muxtorjon, bir og'iz gaplar. Товарищи, все отлично, Bir og'iz gap. все хорошо. Давайте. Ikki og'iz gap. Yo'q o'sha oshxona qarzdagi. Камера. Просто отлично. И начали. Ajoyib. Syomka yaxshi, sal qiyinchiliklari bor, но endi bu syomkaning bazasi, chunki har bitta syomka o'zini qiyinchiligi bo'ladi. Но операторская команда в целом, весь команда juda ko'p ishlayapti. Bularga respekt. И sizga ham respekt. Пример кадра нашего. Потом odamlarni qo'yamiz. Всё, 1 2 3 ketdi. Всё. Hozir biz harakatlanuvchi kadrni olamiz. 14 millimetrli obyektiv, крупный plandan общий planga o'tamiz. Roninda Farg'onaga chiroyli planni hozir berishadi. И ko'tarasiz telefonni va yana ko'rinib qoldi, и sal tezroq. Вот такой chiq chiq shuni сразу chiqib. И начали. Astera manatdan просто заполнение qo'yaverasiz, bir jimmerni kamaytirib. Основа? Да, зарядки нету. Да. Farz aka, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Hozir yotibmiz. И начали. Короче, Alisher salom nimaga ko'rgan? Сбоку. Да. Kamera. Следующая локация будет быстрее. Biz hozir keyingi lokatsiyaga yo'l olamiz. Ajoyib. 10da tugatishimiz kerak edi. Necha bo'ldi? 2:30 bo'ldi. Brat, tugadimi? Endi boshlandi. Endi boshlandimi? Smenani o'rtasidamiz. Har doimgidek. O'zi shaxsiy operator bo'lib ketsa bo'ladi. Ha, yes. Bizda juda ham qiyin syomka bo'lmoqda va biz hozir yangi lokatsiya tomon yo'l olamiz. Shunaqa gaplar bizni kuzatishda davom eting. Barchaga salom, biz hozir oxirgi lokatsiyadamiz va xudoshka bo'yicha bizda o'zgartirishi mumkin bo'lgan bir narsa bor va u ham bo'lsa mana. Muxtorjonni hozir so'raymiz. Qancha vaqt ketadi? Qachon xudoshkani tug'ilding? 4 minut qoldi. Musir paketni bo'shatib yuboramiz hozir, musir paqirni. Musir paqirni. Juda ham Axlat qutisini. Ikkinchi lokatsiyaga yaxshi kelib oldinglar. Yaxshi kelib oldik. Charchoqli, но зато kelib oldik. To'g'ri, umuman bilmayapti ular video. Lokatsiya zo'r, menga yoqdi. Такой прикольный, атмосферный. Тут еще мост вот такой, мне ko'rsatasiz. Soat 3:28. Скорее всего, bu yerdan biz soat 5 bo'lganda ketamiz. 1 soat vaqtimiz bor ekan bu yerga. Ну, как будто бы 1 soatda ulgurmaymiz. Ko'pmi? Sal-pal ko'proq kadrda. Qancha vaqt ketadi svetga? 5 minut. Obyektiv 50 taqamiz. Крупный olamiz. Forum endi nima qilyapsiz endi? И шатер ничего себе. И кадр yengil на yetishadi. С него отсюда приходим сюда. Наушники с телефоном. Наушником и с телефоном. Садиться между ними и начинать смотреть. Да. Остановка bor-u. Shunga nimadir qo'yib yuborsak bo'ladimi? Чисто fonga. Ikkitadan ikkitadan qo'ysa bittasi o'ziga resurs qilib olamiz. Такой. Да. Yengil. Ay. Всё, tayyormisiz? Ajoyib. И начали. Men sog' bo'ling. Uzr, rahmat. Boshqatdan yo'tal bering, budilnigimga qo'yib qo'yaman. Братlar, если что, ketib bo'ladi. Naushida artib berishlari kerak-ku. Aktyorskiyizga 5. Mana kamera qo'yib olaylik. Aktyorimiz Shohmurod, turamiz. Timur aka Astarani bitta ko'raylik. Mana shundan boshlaylik. Yuramiz. Sekinroq, sekinroq, stop. Osmon yorug' bo'lyapti, biz esa ulgurmayapmiz. Yetish xotirjamlik. Boshlaymiz. Охуенно, брат, прям. Go'zal. Давай. Yaxshi, yaxshi. Yana bir marta qilamiz. Yaxshi. Было хорошо. Смотрим playback. Next. Bizda soat 5 bo'lmoqda, syomkani tugatishimiz kerak edi, lekin biz hozir adashmasam 3 ta kadr oldik yoki 4 ta. Va yana xuddi shuncha kadrlarimiz bor, lekin Уже bizada ertalab. Давайте, Shoh брат, biz sizga ishonamiz. И color kuchiga ham ishonamiz. Endi сразу futbol. Ketdi bola, qarayapsizlar. Yaqinlashdik. Давайте, все на исходы. Nima bo'pti, брат? Ну, quyosh bobo chiqdi. Biz esa davom etmoqdamiz. Tayyormizmi? Ozgina bu taraf. Bo'ldi. И начали. Убирай. Окей. Сейчас сделаем. Hammaga rahmat. Съёмка miz tugadi. Ko'rganda ko'rishguncha. Biz bilan Muxtorjon, Qarz брат, и Va boshqalar. Va boshqalar.